Nima buzildi, nima g'ichirlayapti? Ovqat yeyapsanmi yana? Zebo, ovqating tayyor bo'ldimi? Devam bo'ldimi, chaqirsam chiqmadingiz? Qanaqa qilib chaqirding? Umid aka, ovqatga chiqing deb. Unaqa baland gapirma, qo'shnilar 02 qoradi, Zebo. Keyin bugun sen bilan bitta kino ko'ramiz, a? O, nima yeb ko'ramiz, давай. Shuni yemasdan ko'rsak bo'lmaydimi? Man nimadir yemasam kinoni tushunmayman ma'nosiga. Pulitni yema. Zebo, mani dardimni eshitmasang bo'lmaydi. Xullas, xo'jayin bilan chiqisha olmaymiz. Oylik past. U ishda ishlab 1-2 so'm orttirib bo'lmaydi. Shunga ishdan ketmoqchiman. Narsa yeyapsanmi? Senga dardimni aytyapman, eshit. Shunga mashinani sotsak, kreditlar to'lasak, uni ustiga kvartirani pulni so'rab yotibdi. Bu bilan ham bu turishda urushib qolaman. Zebo! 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 Bu qiz yana qayerga berkin narsa yeyotgan bo'lsa, ha? Nima bu? Lapsha bilan kalbasan? Bo'pti, yaxshi o'tir. Umid aka, kelishda marakuya olib keling, yegimiz kelyapti. Bo'ldi. Hozir olib kelaman. Bilasizmi? Biz bolamizga. Qanaqa bolamizga? Ittinu bizaga deb. Yo'q, men o'zimni ichimdagi qurtlarim, bakteriyalarim hammasini erkaydim. Ko'rdingizmi? Men faqat o'zim o'ylamayman, ko'pchilik o'ylayman.